Assalomu alaykum aziz tomoshabin, sizning e'tiboringizda tarixiy dunyo. Buyuk geografik kashfiyotlardan so'ng Amerikadan oltin, kumush va boshqa qimmatbaho metallar Yevropa bozorlariga ko'plab keltirildi. Qirollar mamlakatda ishlab chiqarilgan mahsulotga nisbatan ancha ko'p oltin va kumush tangalar zarb qildilar. Pul ko'paygan sharoitda hunarmandlar va savdogarlar kasodga uchramaslik uchun o'z tovarlarining narxini oshirishga majbur bo'ldi. Shu tariqa 100 yillar davomida o'zgarmasdan kelgan narx-navo shiddat bilan o'sa boshladi. Bu jarayon narx-navo inqilobi deb ataldi. Yevropa mamlakatlarida odamlar yashash uchun pul topishning yangi yo'llarini izlashga tushdi. Ko'plab oilalar endi ilgaridek natural xo'jalik yurita olmasdan mahsulotning bir qismini bozorda sotishga majbur bo'ldi. Natijada Yevropada tovar ishlab chiqaruvchi xo'jaliklar, ya'ni bozorda sotishga mo'ljallangan mahsulot ishlab chiqaruvchi xo'jaliklar soni ko'payib bordi. Bozor munosabatlari jadal rivojlanayotgan Angliya, Niderland qirolligi va Fransiya kabi mamlakatlarda savdogarlar urgurji savdoga katta ehtiyoj seza boshladi. Ular endi vaqti-vaqti bilan o'tkaziladigan yarmarkalarga mahsulot olib borish o'rniga yirik shaharlarda tashkil etilgan va birja deb atalgan maxsus joylarda o'z mahsulotlarini e'lon qila boshladi. Shu yerda xaridorlar bilan oldi-sotdi shartnomasi tuzilib, mahsulot kelishilgan joyga jo'natilar edi. Birjalar bilan bir qatorda zamonaviy banklarning paydo bo'lishi ham yangi davr sivilizatsiyasining buyuk yutug'i bo'ldi. O'rta asrlarda banklar rolini pul maydalaydigan sarroflik do'konlari bajarar edi. 15. asrda zamonaviy ko'rinishdagi ilk bank Genuyadagi Avlio Georgi banki paydo bo'ldi. Keyin g'arbiy Yevropaning boshqa mamlakatlarida ham savdogarlarga xizmat ko'rsatuvchi shunday banklar vujudga keldi. Birja va banklar Yevropada savdo va sanoatning rivojlanishida juda katta rol o'ynadi. Xavf-xatar katta bo'lgan uzoq masofalar bilan savdo qilish uchun savdogarlar aksionerlik kompaniyalarga birlasha boshladi. Ular kompaniyaning umumiy xarajatlari uchun mablag' qo'shib, foydadan o'z ulushini olish huquqini beruvchi qimmatbaho qog'oz aksiyaga ega bo'lardi. Bozorlarda mahsulotning ko'payishi natijasida uni ishlab chiqaruvchi va sotuvchi o'rtasida raqobat paydo bo'ldi. Raqobatda mag'lub bo'lib, kasodga uchramaslik uchun mahsulotni tez, sifatli va arzon ishlab chiqarish talab qilinardi. Shu sababli Yevropada mahsulot ishlab chiqarish texnika va texnologiyasi jadal rivojlandi. Yangi ixtirolar ko'paydi. Mahsulot narxi arzonlashib, odamlarning yashash darajasi yaxshilanib bordi. Dehqonlar o'rta asrlardagi 3 dalali ekishdan ko'p dalali ekishga o'tdi. Natijada qishloq xo'jaligi mahsulotlarining hosildorligi oshib, sotish uchun mahsulot ko'paydi. Bug'doyni yanchish, shaxtadan suv chiqarish uchun suv charxpalagi va shamol tegirmonidan keng foydalanish boshlandi. Tokerlik, to'quvchilik va boshqa eng oddiy dastgohlar yaratildi. G'arbiy Yevropada savdo va texnikaning rivojlanishi natijasida hamma o'z kapitalini ko'paytirishga kirishdi. Masalan, shahardagi eng boy to'quvchi yoki savdogar turli yo'llar bilan hunarmand to'quvchilarni kasodga uchratadi. Shundan so'ng ularning iplarini, bo'yoqlarini, to'quv dastgohlarini arzonga sotib olib, o'zini ishga taklif qiladi. Bitta katta bino ostida ko'plab hunarmandlar yig'ilib, ularning har biri bitta ish, masalan, kimdir matoni to'qish, boshqasi uni bo'yash kabi ishlar bilan shug'ullanadi. Bu mehnat unumdorligini keskin oshirib, mahsulot sifatini yaxshilaydi. Ishlab chiqarishda mashinalar hali qo'llanilmagan katta korxonalar manufaktura deb ataladi. Manufaktura qo'l mehnatiga asoslangan ishlab chiqarish degan ma'noni anglatadi. Manufakturada ishlab chiqarilgan tayyor mahsulotning hammasi uning egasiga tegishli bo'lardi. U mahsulotni bozorda sotib, foydaning bir qismini yollanma ishchilarga ish haqi tarzida berardi. Shu tariqa g'arbiy Yevropada kapitalistik munosabatlar shakllana boshladi. Kapitalistik munosabatlarning shakllanishi bozor sharoitida mayda tovar ishlab chiqarishi rivojlanishining qonuniy natijasi bo'ldi. U asta-sekin o'rta asrchilik feodal munosabatlarni siqib chiqardi.
Kapitalistik munosabatlar jadal rivojlangan g'arbiy Yevropa mamlakatlarida ishlarning yangi tipi tadbirkor paydo bo'ldi. Tadbirkor o'z shaxsiy muvaffaqiyatiga erishish uchun har qanday ishga tadbirga tayyor bo'lgan omilkor shaxs edi. Eski gildiyadan chiqib, aksionerlik kompaniyasiga a'zo bo'lgan savdogar, o'z sexini tark etib, manufakturaga kirgan hunarmand, qishloq jamoasi tarkibidan chiqqan va yerni feodaldan ijaraga olib fermerga aylangan kechagi dehqon tadbirkor bo'lish mumkin edi. Bu tadbirkorlarning barchasi yollanma mehnatdan foydalanardi, bozorda raqobatchilik qilardi va kapital yig'ardi. Shu tariqa jamiyatning yangi qatlami burjuaziya paydo bo'ldi. Boyib ketgan burjuaziya vakillari eski zadagonlardek kiyinib, o'zlariga hashamatli uylar qura boshladi. Ular o'zlari yashaydigan hududlarni toza va obod qildi. Natijada o'rta asrlarda vabo, o'lat kabi yuqumli kasalliklar chekinib, aholi tez ko'paydi. Boy burjuaziya vakillari eski zadagonlar bilan quda andachilik qilib, o'zlariga yuqori martaba va unvonlar sotib oldi. Burjuaziyaning bu qatlami yangi zodagonlar deb ataldi. Ular ruhan tadbirkorlikka yaqinligi bilan eski zodagonlardan farq qilardi. Ammo yangicha turmushda hamma ham o'z o'rnini topa olmadi. Nogironlar va yetimlarning ahvoli avvalgidan ham og'irlashdi. Tez orada minglab ishsizlar ham ular safiga kelib qo'shildi. Ularning bir qismi manufakturalar va fermerlar yerlariga ishga yollandi. Shu tariqa yangi jamiyatda yollanib ishlaydigan yana bir qatlam ishchilar paydo bo'ldi. Xo'jalik yurishining yangi shakli va yangicha hayot tarzi turli tabaqa vakillarini bir-biriga yaqinlashtirdi. Endi ular bir-biridan ilgaridek huquq va majburiyatlari bilan emas, kapitalining bor yoki yo'qligi daromad darajasi bilan farq qilardi. Kishilar bir-biridan kapitalning mavjudligi va daromad darajasiga qarab farqlanadigan jamiyat sinifiy jamiyat deb ataldi. Yer mulkidan, uy va mehnat qurollaridan mahrum bo'lgan, o'z xohishi bilan kapitalistga ishga yollanuvchi va mehnat uchun ish haqi oluvchi kishilar yollanma ishchilar proletariat sinfiga birlashdi. Shu tariqa g'arbiy Yevropada jamiyatning tabaqaviy bo'linishi tugatilib, yangi sinfiy bo'linish shakllandi va zamonaviy sivilizatsiyaning asosiy jihatlari qaror topib bordi. Shaharlarning rivojlanishi har doim ularning geografik joylashuviga bog'liq bo'lgan. Yevropaliklar tomonidan Hindiston va Amerikaga dengiz yo'llarining ochilishi muhim savdo yo'llarining yo'nalishini o'zgartirib, bir qator shaharlarning jadal rivojlanishiga olib keldi. Dastlab Portugaliyaning Lissabon va Ispaniyaning Sevilya shaharlari jadal rivojlandi. Bu shaharlarga Hindistondan tovarlar, Amerikadan qimmatbaho metallar ko'plab keltirilar edi. Yangi savdo yo'llaridan chetda qolgan Italiya shaharlari aksincha o'zlarining avvalgi ahamiyatini yo'qotdi. 16-asrning ikkinchi yarmida Yevropaning savdo chorrahalari Shimoliy dengiz qirg'oqlariga ko'chdi. Bu yerda asosiy savdo markazi Niderland qirolligining Antwerpen shahri bo'lib qoldi. Ammo Antwerpen ham tezda o'z mavqeini yo'qotdi. Angliyaning jadal iqtisodiy taraqqiyoti uning poytaxti London shahrini Yevropaning asosiy savdo markaziga aylantirdi. Temza daryosi bo'yida joylashgan London juda tez rivojlandi. Shaharda yangi portlar, ishchilar uchun ko'p qavatli uylar, savdo rastalari va istirohat bog'lari paydo bo'ldi. O'rta asrlardayoq Yevropaning eng yirik shahriga aylangan Parij ham rivojlanishda davom etdi. U g'arbiy Yevropadagi eng katta markazlashgan davlat, Fransiyaning poytaxtiga aylandi. Ammo 16-asrdagi diniy urushlar va vabo epidemiyasida 10 minglab parijliklar vafot etdi. Shaharning rivojlanishi sekinlashdi. Yangi davrda fan texnika va sanoatning rivojlanishi g'arbiy Yevropa mamlakatlarining ijtimoiy iqtisodiy qiyofasini o'zgartirib yubordi. Yangicha iqtisod va kapitalistik munosabatlar shakllandi. Yangi jamiyatning asosiy sinflari kapitalistik va proletariat paydo bo'ldi. Asosiy qadriyati
inson erkinligi va tengligi bo'lgan yangi industrial sivilizatsiya qaror topib bordi.